O'zbek xalqini xalq og'zaki ijodiyotida umuman mentalitetda beshikdan to qabrgacha elimizda degan naql bor. Sharq ikkita uyg'onish davrini o'z boshidan kechirgan va shu jarayonda aksariyat o'sha ikkita uyg'onish davrining ham buyuk mutafakkirlari bizning yurtimizdan chiqqanligi barchamizga ma'lumdir. Biroq 19. asr oxiri, 20. asr boshlaridagi jadidchilik harakati bilan Sharq uyg'onish davrining o'sha ikki renessansning anchagina farqi bordi. Boisi mustamlakachilik tuzumi degan siyosat mavjud edi. Ya'ni xalq Turkiston ana shu Rossiya imperiyasiga qaram mamlakat sifatida bir qancha ozodlik harakatlarini boshidan kechirdi va ularning zulm va zo'ravonligini oqibatda ko'plab turkistonliklar surgun bo'ldi, qatag'onga uchraganligini ko'rishimiz mumkin. Shu sababli ham xalqning o'sha oydinlari deymizmi yoki xodimul millat ya'ni millatparvar kishilari tomonining tashabbusi bilan ana shu jadidchilik harakati vujudga keldi. Va 20. asr boshlaridan boshlab bular bevosita o'sha nafaqat ma'rifiy harakat balki siyosiy harakat sifatida ham maydonga chiqishdi. Bularning asosiy ko'zlagan maqsadi ya'ni boshlangan ishning pirovardi Turkistonni ozod, obod, rivojlangan mamlakat darajasiga ko'tarish kerak edi. Shu bois ham ana shu boshlangan ma'rifdan boshlangan harakatda har bir yoshning kelajagini uzoqni ko'zlab o'ylangan reja asosida bajarishganligini ko'rishimiz mumkin. Jadidchilik harakati namoyandalari tomonidan mana shu jarayonda nafaqat o'zlarining oralaridagi balki keyingi davrlarda ana shu jadidlar tomonidan tashkil etilgan yangi usul maktablarida ta'lim olgan yoshlar keyinchalik o'sha olis xorij mamlakatlarida ta'lim olganliklarini ko'rishimiz mumkin. Xususan o'sha 20. asr boshlarida bir qator o'sha ziyolilarimiz Qozon, Ufa, Orenburg kabi shaharlarda isloh qilingan madrasalarda ta'lim olishgan bo'lsa, keyinchalik bu jarayon rivojlanib, Turkiyada, hattoki o'sha Fransiya, Shvetsariyalarga borib o'qiganliklarini ham ko'rishimiz mumkin. Albatta, buning pirovardida o'sha kelajak avlodni tarbiyalash, Turkistonni ozod qilish va rivojlantirishni bosh maqsad qilingandi. Va ana shu yangi usul tashkil etilgan yangi usul maktablarini ham e'tibor beradigan bo'lsak, dastlab o'sha boshlang'ich maktab, keyin rushdi o'rta maktablar tashkil etilgan bo'lsa, voyaga yetayotgan avlodni endi oliy ta'limda ta'lim olishi va mutaxassis, milliy mutaxassis kadrlar sifatida shakllanish uchun oliy maktablar, universitetlarga zarurat mavjud edi. Biroq Turkistondagi o'sha mustamlaka sharoiti har ikki davrda ham aytib o'tish kerak. Na o'sha imperiya, Rossiya imperiyachilik davrida ham, shu bilan birga o'sha Sovet mustamlakachiligi davrida ham bunga imkoniyat qilib berilmadi. Ya'ni turkistonliklar uchun oliy ta'lim muassasalari uchun turkistonliklarni o'ylagan holatdagi oliy ta'lim muassasasi yaratilmadi. Xususan o'sha 1921-27 yillarda Germaniyada ta'lim olgan Abduvohob Murodiy ham ana shu Germaniyaga ketish chog'ida o'zini tarjimai holini yozgan. Ana shu tarjimai holda ham ana shu so'zlarni aytib o'tish joiz. Ya'ni u aytadiki, Turkistonda shu bilan birga Rossiyaning markaziy shaharida rivojlangan bu darajadagi universitetlar mavjud emasligi bois men Germaniyaga ta'lim olish uchun yo'l oldim degan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Bu ayni paytda o'sha jadidlarning boshlagan islohotchilik g'oyalari deb qaraydigan bo'lsak, ikkinchi tomondan Turkistondagi aytganimizdek o'sha turkistonlik yoshlarga bo'lgan e'tiborning shu hukumat tarafidan sustligi natijasida jadidlar tashabbusi hamda bir qator ziyolilarimizning tashabbusi natijasida o'sha 20. asr boshlarida Turkiston yoshlarini o'sha xorij mamlakatlari ta'lim olishi yo'lga qo'yiladi. Bu jarayonda Turkiston yoshlarini o'sha davrdagi mavjud hukumatlar, ya'ni Turkiston avtonom sovet respublikasi, Buxoro respublikasi hamda Xorazm respublikalaridan bir qator yoshlar Germaniya, Turkiya, hattoki o'sha Ozarbayjonning Baku va Ganja shaharlari, shu bilan birgalikda o'sha Rossiyaning markaziy shaharlarida ta'lim olganliklarini ko'rishimiz mumkin. Bu jarayonda Turkistonda o'sha Ko'mak nomli jadidlar hamda Turkistonning bir qator iqtidor yoshlari tomonidan tuzilgan jamiyat, uyushma asosiy rol o'ynagan bo'lsa, Buxoroda o'sha hukumat tepasida turgan jadid ziyolilar, ya'ni o'sha Abdurauf Fitrat, Qori Yo'ldosh Po'latov kabi
bir qator jadidlarimizning faol harakatlari natijasida yoshlarni xorijga ta'lim olish uchun yo'l yo'naltirishga asosiy e'tibor qaratildi. Ko'mak jamiyatining sa'y harakatlari natijasida xalqdan juda katta miqdorda mablag' yig'ilgan. Bu xalq ham buni xohlaganki, ana shu ko'mak tomonidan tashkil etilgan turli xil tadbirlarda hatto ziyolilar qatlami bilan birgalikda hatto oddiy xalq ham ana shu bolalarning keyingi ta'limi, kelajagi uchun ko'p mablag'larni olib chiqib berganligini ko'rishimiz mumkin. Ko'mak o'z faoliyati jarayonida ham o'zining maxsus nizomiga ega bo'lgan va nizomiga ko'ra o'sha 1 yilda 2 marta umum yig'inni sayl tashkil etib, o'sha sayllar turli xil hududlarda sayllarni o'tkazishni har oyda 2 marta bo'lsa-da teatr tomoshalarini yoki kechalar tashkil etishni o'ziga maqsad qilib qo'ygandi. Va bu sayllarda bevosita o'sha yurtim o'zbek milliy teatr, milliy qiziqchilik, milliy o'yinlar shu bilan birga o'sha davrda eng ancha ommaviy axborot vositasi bo'lgan milliy matbuotimiz va shu kabi o'zimizga tegishli bo'lgan tarbiya jihatlarni o'zida namoyon qilgan holatda xalqdan mablag' yig'ishga erishgan. Keyinchalik esa o'sha hukumatning ishtiroki bilan ma'lum bir miqdordagi bolalar, talabalar Germaniyaga ta'lim olish uchun yo'naltirilgan bo'lsa, yana bir qismi o'zlarining xohish imkoniyatlari bilan, ya'ni ota-onalari, yaqinlarining imkoniyati bilan xorij mamlakatlarida o'qiganligini ko'rishimiz mumkin. Shu jarayonda 70 dan ortiq talabalar Turkiston yoshlari ana shu Germaniyada 1922-yilda boshlangan harakatlari toki 1931-yilgacha davom etgan davr oralig'ida qishloq xo'jayi, ya'ni Turkistonga mavjud ehtiyojga ega bo'lgan yo'nalishlarda ta'lim olganligini ko'rishimiz mumkin. Birinchi navbatda o'sha qishloq xo'jaligi, chorvachilik, sanoat, elektroenergetika, shifokorlik kabi sohalarda. Yana bitta jihati borki, bunda faqatgina yigitlarimiz emas, ayollarni ijtimoiylashuv jarayonini ko'tarishganda o'sha hujum harakatini yoritishganda ko'proq o'zlarining mafkuraviy jihatdan talqin etishadi. Yo'q, aslida jadidlarimiz ham ayollarimizni ta'lim olishini xohlagan, qizlar ta'limini yo'lga qo'yishni xohlashgan va shu jarayonda ko'rishimiz mumkinki, hattoki xorij davlatiga, begona mamlakatga ayrimlar o'zini farzandini yuborishga ishonqiramayotgan bir paytda shunday ziyolilar, shunday ilmni tushungan kishilar bo'lganki, o'zlarining qiz farzandlarini ana shunday mamlakatlarga jo'natganligini ko'rishimiz mumkin. Bu jihatdan o'sha toshkentlik o'sha Majidxon Oqsoqolning qizi Xayriniso Majidxonovani misol qilib keltirishimiz mumkin yoki Xorazmlik qiz Maryam Sultonmurodovani misol qilib keltirishimiz mumkin. Bularning ta'lim jarayonida dastlabki o'sha kundalik hayotiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bular dastlab 6 oy mobaynida til o'rganishgan, keyinchalik o'zlarining o'sha egallash lozim bo'lgan yoki o'zlarining tanlagan yo'nalishlari bo'yicha oliy ta'lim, o'rta ta'lim va muassasalarga o'qishga kira boshlaganlar. Yuborilgan talabalarning yoshi darajasiga keladigan bo'lsak, 10 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan bolalar edi. Bu shunchaki amalga oshmagan. Jadidlarimiz o'sha paytdagi Sovet hukumatining garchi shunaqa ta'ziqi, ta'qibi, nazoratiga qaramasdan ana shu mamlakatlar bilan aloqalarni o'rnatishgan, ta'lim aloqalarini o'rnatishganda u yerdagi ta'lim jarayonlari bilan tanishishgan va shu jihatdan kelib chiqqan holatda ularni bosqichma-bosqich tarbiyalashni ham rejalashtirishgan. Shuning uchun ham bularning yoshi 10 yoshdan 24 yoshgacha deyishimiz mumkin. Ya'ni bular o'sha gimnaziya ta'limidan boshlab ta'lim olish jarayonida ana shu rivojlangan mamlakatning, xususan Germaniyaning o'sha ta'lim tizimini, tilini mukammal o'rganish hisobiga keyingi ta'lim jarayonlarini oson o'zlashtirishni ko'zlagan. Va ular keyinchalik bizning yurtimizga qaytgandan keyin ona yurtiga qaytgandan keyin yangi kadrlarni tarbiyalashni o'zlariga maqsad qilib qo'ygan va bu yerdan jadidlarimiz ham xuddi shu maqsadni ularga singdirishgan. Lekin biroq dastlabki harakatlardan keyin Sovet hukumatı bizning keyingi yoshlarimizni xorijga yuborishga borib ta'lim olishga yo'l qo'yishmagan, cheklab qo'yishgan. 23-yildan boshlab hech bir yoshlarimiz xorij mamlakatlariga borib o'qiganligini ko'rmaymiz. Chunki Sovet hukumatı bunga nisbatan qattiq cheklovlarni o'rnatgan edi.
Germaniyada endi o'qiyotgan talabalarni esa keyinchalik dastlab o'sha Turkiston hukumatı shu bilan o'z imkoniyatlari va Buxoro hukumatining mablag'lari hisobiga stipendiya olib o'qishgan bo'lsa-da, lekin bu yetarli darajada emasdi. Ma'lum bir qiyinchiliklar bordi. Hisobga olishimiz kerakki, Birinchi jahon urushidan keyingi jahon iqtisodiy inqirozi. Mana shu joy Germaniyadagi inflyatsiya hisobiga Germaniyada o'qiyotgan talabalarning ko'pchiligi ana shu iqtisodiy imkoniyatlar cheklangan. Xususan til o'rganish jarayonida ko'p tezroq o'rganishni maqsad qilib, xususiy muallimlarga borib ham ta'limni o'rganishgan. Keyinchalik esa ana shu Germaniyadagi hayotni va Turkistondagi hayotni solishtirar ekan, ayrim talabalar dastlab bu joyda o'zi tanlagan yo'nalishni emas, ayni paytda Turkiston uchun zarur bo'lgan yo'nalishlarda o'qishni o'ziga maqsad qilib qo'yganligini ham ko'rishimiz mumkin. Xususan Sultan Matkul ismli shoxu talabalardan biri dastlab mashina sozlik bo'yicha ta'lim olishni maqsad qilib borgan. Ha, u yerga borgandan keyin o'sha Turkiston uchun qaysi yo'nalish muhimroq va shu jihatni o'ylagan holatda va o'sha talabalarning o'zaro munozarasi asosida u elektroenergetika sohasini tanlaganligini ko'rishimiz mumkin. Shu kabi garchi o'sha iqtisodiy qiyinchiliklar bo'lishiga qaramasdan o'sha 24-25 yillardan boshlab ko'pchilik turkistonlik yoshlar oliy ta'lim muassasalariga kirib ta'lim olishni boshlashadi. Biroq 25 yildan boshlab sovet hukumatining siyosiy nazoratining ortishi natijasida talabalarni ortga qaytarish siyosati paydo bo'ladi. Shu jarayonda ularni iqtisodiy jihatdan cheklash, ularga ta'qibni orttirish, hattoki ularni josuslikda foydalanish maqsad qilib, ularni orasiga ig'volarni yoyish holatlarini ham ko'rishimiz mumkin. Bu manbalarda ko'p tilga olinadi. Va shu jarayonda bir qancha yoshlarimiz shu ta'limlarini tamomlamay ortga qaytishga majbur bo'lishgan. Ayrimlari esa ta'limini tamomlab qaytganlardan keyin o'sha sovet nazoratiga tushgan. Ba'zilarining o'sha xur fikrliligi uchun o'sha ta'limini tamomlab o'sha yurtga qaytishi bilan qo'lga olinib, turli hududlarga surgun qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Xususan o'sha Azimjon Berimjonov ismli qishloq xo'jaligi akademiyasida Berlinda ta'lim olib, SSRga kirishi bilan qo'lga olishadi va Sibirga surgun qilishadi. Maqolalarda ko'rishimiz mumkin bu haqidagi xabarlarni. Shu kabi keyinchalik mana bu Sovet hukumatining ana shunday cheklovlari, ta'qib, ta'ziqlari natijasida ayrim talabalar yurtga qaytmagan. Vaholanki shuni ham hisobga olish kerakki, ular o'sha o'z ona yurtiga qaytmagan yana bir qatag'onning, ya'ni Sovet qatag'onining ma'lum bir yo'nalishini boshdan kechirgan insonlar deyishimiz mumkin. Ya'ni o'z ona yurti bo'la turib, tirik bo'la turib o'z vataniga qaytish qanchalik mashaqqatligi, uni ozodlik uchun olisdan bo'lsa-da kurash olib boradi, lekin o'zining yaqinlari, do'st birodarlarini ko'rish imkoniyati mavjud emasligi yoki Turkistonga qaytgan bir qator xorijda o'qigan talabalarning ham hech qancha faoliyatini olib bormasdan qatag'on siyosatiga uchraganligini, xuddi zanjir kabi bir-birlaridan olingan o'sha nima deydi, tergovlar asosida bularni birin-ketin o'sha oliy jazoga hukm qilinganligi, hatto bu jarayonda o'sha ular orasida bo'lgan ayol, qiz bola talabalarni ham ayab o'tirmay oliy hukmlarga hukm etilganligini ko'rishimiz mumkin. O'sha davrda bir qator yoshlar o'sha Turkiyaga borib ham ta'lim olishgan. Bu jihatdan o'sha raqamlarda keltiradigan bo'lsak, Buxoro hukumatidan o'sha 56 ta talaba yuborilgan bo'lsa, ularda o'sha gimnaziya, o'rta maktab va oliy ta'lim muassasalarida o'qiganligini ko'rishimiz mumkin Germaniyada. Ko'mak, ya'ni Turkistondagi ko'mak jamiyati orqali yuborilgan talabalar tarkibida esa o'rta va oliy maktab ta'lim muassasalarida o'qigan yoshlar mavjud edi. Bular ham o'sha 30 ga yaqin talabalarni tashkil etgan. Xorazmdan esa 3 talaba ana shu Germaniyaga borib ta'lim olganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga Turkiyaga yuborilgan talabalar bor edi. Bular uchun maxsus hayat tashkil etilgan. Shu jarayonda 30 ga yaqin talaba Buxoro hukumatidan yuborilgan bo'lsa, 10 dan ortiq talaba Turkiston hukumatidan Turkiyaga borib ta'lim olishgan o'rta va oliy ta'lim muassasalarida. Biroq ana shu 23 yildan keyingi Sovet hukumatining ularni ortga qaytarish jarayonida ma'lum bir qismi ularni ham ortga majburan qaytariladi.
qolgan qismi esa o'sha Turkiyada yashab qolganligi haqida ma'lumotlar, arxivlarda hujjatlar mavjud. Garchi o'sha Sovet hukumatı ma'lum bir ma'noda o'z maqsadiga erishgan bo'lsa-da, bular o'sha yurtimizning o'sha davrdagi dastlabki qaldirg'ochlari edi. Va ular shu narsani xohlashardiki, Turkistonning o'sha taraqqiyoti jahondagi o'sha o'zlari ko'rgan yurtlar kabi Turkiston ham xuddi shunday mamlakat bo'lishini xohlagan holatda faoliyat olib borishgan. Ular nafaqat o'sha agronom deymizmi yoki energetik deymizmi yoki shifokor deymizmi, ular faqatgina o'z sohasida ishlamadi, balki ana shu yangi mutaxassislarni tarbiyalash uchun ana shu turli xil zavod, fabrikalar qoshida, shifoxonalar qoshida tashkil etilgan ma'lum bir kurslarda ta'lim berishgan. Ya'ni o'sha o'zlari egallagan tajribalarni ularga ham o'rgatishgan. Va bu ana shu o'qiyotgan davrlarda o'zaro birlashib, o'sha talabalar ittifoqini tuzib, qo'ygan oldlariga qo'ygan maqsadlarda ham mavjud edi. Shu bois ham, masalan, o'sha talabalardan biri Abduvohob Murodiy o'zim dedi, traktor qishloq xo'jaligida foydalanilgan traktorning mayda qismlarigacha bo'lgan lug'atni yaratib chiqqanligini, o'zbekchada yaratib chiqqanligini yoki Sattor Jabbor mana ayt olishimiz mumkin, kimyo sohasida o'qigan va u o'sha 20 dan ortiq nemis tilidagi kitobni o'zbek tiliga o'girganligi va o'sha o'zini sohasi bo'yicha bir qancha kitoblar yaratganligini ko'rishimiz mumkin. Biroq o'sha Sovet qatag'on siyosati davrida, ya'ni 30-yillardan bu xorijda o'qigan talabalar ham qatag'onga uchraydi. 37-yilda ularning ko'p qismi o'sha qatag'on qilinadi. Va shu jarayonda ularning o'sha merosi ham o'sha uylarini tintuv paytida musodara qilingan, ularga oid ko'pchilik ma'lumotlar, hujjatlar tintuv jarayonida o'zlarida musodara qilingan va ularning ma'lum qismlarigina bugungi kunda mana arxivlarda topilish jarayonida yangidan yangi ma'lumotlar ilmiy muomalaga kiritib borilmoqda.